Surxondaryo viloyati hokimi Ulug'bek Qosimov ish kunini Gazanfar Group kompaniyasi rahbari bilan video konferens aloqa orqali uchrashuvdan boshladi. Uchrashuvdan so'ng viloyat hokimligining xorijiy davlatlar bilan hamkorlik yo'nalishida faoliyat yuritayotgan 5 nafar vakilining joriy yil birinchi chorakdagi hisobotlari tinglandi. Shundan so'ng Termiz tumanidagi qabul maskanida joriy yilgi pilla qurti boqish mavsumiga start berildi. Hozirgi 87-qaror bo'yicha 1 kilosiga klaster 40 ming so'mdan to'lab beradi. Byudjetdan shu 40 ming so'mni 35% deydi. Shu hisobda 53 ming 54 ming atrofida tushadi. Savoqli to'layman. Kecha savoqlar Hududiy studiyalar bilan video konferens aloqa orqali o'tkazilgan tadbirda pillachilik bilan shug'ullanuvchilarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ular uchun zarur sharoitlar yaratish bo'yicha aniq vazifalar belgilab berildi. Prezidentimiz tashabbusi bilan joriy yildan boshlab ijtimoiy reyestrga kiritilgan oilalarning ishsiz a'zolari pilla yetishtirish faoliyati bilan shug'ullangan taqdirda ularga 1 yillik ish staji hisoblanadi. Shuningdek, ularga bir martalik 4 million so'm miqdorida moddiy rag'batlantirish puli hamda 1 kilogramm pilla hosili uchun qo'shimcha 13 ming so'mdan subsidiya ajratiladi. Shu bilan birga ko'p yillik tajribaga ega angorlik pillakor onaxonga viloyat hokimining esdalik sovg'alari topshirildi. Shundan so'ng Ayritom bojxona postida barpo etilayotgan yangi terminal ko'zdan kechirildi. Qurilish ishlarini jadallashtirish va sifatini ta'minlash yuzasidan mas'ullarga tegishli topshiriqlar berildi. Viloyat hokimi Termiz xalqaro savdo markazida savdo va ishlab chiqarish jarayonlari bilan ham tanishdi. Jumladan, Kapayurt mas'uliyat cheklangan jamiyati tomonidan ishlab chiqarilayotgan tuzdan tayyorlangan turli suvenirlar hamda boshqa mahsulotlar ko'zdan kechirildi. Shu yerning o'zida eksportyor korxonalar va tadbirkorlar bilan ochiq muloqot o'tkazildi. Xalqaro savdo markazida mavjud bo'sh maydonlarni ajratish orqali ularning faoliyatini kengaytirish va qo'llab-quvvatlash bo'yicha mas'ullarga aniq topshiriqlar berildi. Har turdagi tuz mahsulotlarini ishlab chiqaryapmiz. bu pokovkalarni qilyapmiz. She'rlar qilyapmiz. Bu ligotan ko'pchilik bilmayapti. Endi chaqiryapti, mag'zimizdan tushunmagan ekanmiz. Endi Keyin o'zimizdan ham kirish ko'p bo'ldi. Shundan so'ng viloyat rahbari Termiz erkin iqtisodiy zonasida amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishdi. Mas'ullar avvalgi o'rganishlar davomida berilgan topshiriqlar ijrosi yuzasidan axborot berib, erkin iqtisodiy zonaning bosh rejasini taqdim etdilar. Loyihalarni jadallashtirish, ishga tushirish hamda ishlab chiqarish quvvatlarini oshirish bo'yicha vazifalar belgilab berildi.